Assalomu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Bugun 2 oyning 22 kuni. Men tövəndə mushu koronavirusniki vatandagi ahvol to'g'risida o'zimning ba'zi ko'z qarashlarini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Bugungi so'zlamoqchi bo'lgan leksiyaning temasi biz nima uchun bu koronavirusidan andish qilamiz bo'lib, men buningda asosliqi mushu vatandagi koronavirusniki tarqalish ahvoli, ya'ni Xitoy hukumatining e'lon qilgan sonliq ma'lumotlarga asosan va o'zimning ba'zi analizlarimni o'tirib qo'yib, sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Hammanglarniki buningga diqqat berganinglarga rahmat. Xitoy hukumatining e'lon qilgan sonliq ma'lumotiga asoslangan vaqtida mushu 2 oyninki 16 kunidan tortib mushu 2 oyning 21 kuni kechagacha vatanda mushu koronavirusi bilan yuqumlanganlarniki soni 76 da saqlangan, ya'ni hech qanday yangi kasal bayqalmagan. Bu jarayonda bir kasal o'lgan, anandan keyin 2 kasal saqib doktorxonadan chiqqan. Hozir qadar yuqumlangan jami son 76 bo'lib, o'lguvchi 2, jami 24 kasal talto'kis saqib chiqib ketgan. Hozir qilib qolgan kasal 52. Anandan keyin ayrim kuzatilayotgan odam 5073. Bu Xitoy hukumatiningki e'lon qilgan mushu 2 oyning 21 kuni kechgacha bo'lgan sonliq ma'lumot. Men tövəndə bu to'g'risida ba'zi analizlarni elib berib, sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Bu grafikda ko'rayotganinglar Xitoy hukumatining 1-oyninki 23 kunidan tortib 2-oyning 21 kunigacha e'lon qilgan mushu vatandagi Wuhan o'pka yoki koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni. Seriq rangliki mushu koronavirusi bilan yuqumlangan jami son, qizil ranglikisi mushu hozir mavjud bo'layotgan kasallik. Ya'ni bu jami yuqumlangan son 76 bo'lib, uning ichidan 2si o'lib ketgan, 22si saqib chiqib ketgan, qilib qolgani mushu qizil rangliki 52 kasal. Mana hozir mushu hukumat statistikasida bizning vatanda faqatla 52 odam mushu kasal bilan yuqumlangan ekan. İşenamanki hammamiz Xitoy hukumatining yuqorida e'lon qilgan sonliq ma'lumotlarga hargiz ishonmaymiz. Men tövəndə nima uchun biz ishonmaymiz degan to'g'risida o'zimningki ko'z qarashlarimni o'tirib qo'yib o'tmoqchi. Bu grafikda men mushu 2-oyning 13 kunidan tortib hozir qadar bo'lgan mushu koronavirus bilan yuqumlanganlarning o'zgarish ahvoli ni ko'rsatmoqchi. Sol tarafdagi qizil rangdagisi mushu Xitoy hukumati kunda e'lon qilgan har kunlik mushu yangidan bayqalgan koronavirusi bilan yuqumlanuvchilarning soni. Buningda ko'rayotganimizdagidek 2-oyninki 13 kunidan tortib 2-oyning 22 kunigacha kundalik diagnoz qo'yilayotgan son uzluksiz tövəllab mangan. O'ng tarafdagi seriq ranglikisi Xitoy sirtidagi mushu koronavirusi bilan yuqumlanuvchilarningki kundalik diagnoz qo'yilgan soni. Bu grafikda ko'rayotganimizdagidek 2-oyning 13 kunidan hozir qadar, ya'ni 2-oyning 22 kunigacha kundalik diagnoz qo'yilayotgan, Xitoy sirtida kundalik diagnoz qo'yilayotgan insonlarningki soni uzluksiz ko'payib mangan. Bu grafikda men mushu 2-oyninki 13 kunisidan tortib 2-oyning 22 kunigacha dunyo miqyosida bayqalgan mushu rasmiy hukumat statistikasi koronavirusi bilan yuqumlanuvchilarningki soni, jami soni. Sol tarafdagi qizil rangdagisi Xitoy qurug'ligi ichidagi
jami yuqumlanğuchilar sani buningda ko'rayotganimizdagidek 2 ayning 13 kunidan 2 ayning 22 kunigacha bu sonda bak cho'ng o'zgarish bo'lmagan. Sol tarafdagisi o'ng tarafdagi sariq rangligi bo'lsa, bu Xitoy sirtidagi mushu 2 ayning 13 kunidan 2 ayning 22 kunigacha bo'lgan oraliqdagi mushu Wuhan o'pka yog'i yoki koronavirus bilan yuqumlanganlarning jami soni bu grafikda ko'rayotganimizdagidek bu Xitoy sirtidagi bu yuqumlanuvchilarning soni 2 ayning 13 kunidan bugunga qadar uzluksiz ish berayotgan. Mana bugungi sonda bu aslidagi ya'ni 2 ayning 13 kunidan 600 ga yetmagan son bugungi vaqtida 1600 dan oshib ketgan. Bu jadvalda mushu koronavirusningki Xitoy sirtidagi ya'ni cho'ng Xitoyning cho'ng quruqlik sirtidagi ya'ni Hong Kong, Oman va Tayvanni o'z ichiga olgan 32 dan ortiq davlat va rayondagi mushu koronavirusningki tarqalish ahvoli ularningki ichida eng ko'pi mushu Yaponiyada to'xtalib turayotgan mushu sayohat parkida bo'lib, bu parkdagi ko'pincha insonlar 2 ayning 17 kunisidan boshlab o'zining davlatlariga qaytib ketdi. Eng oxirgi son mushu parkda diagnoz qo'yilgan eng oxirgi son 634 bo'lib, jami 3711 odamdan mushu 634 odamningki yuqumlanganligi jazmlashib, qolgan yuqumlanmaganlar 17-silardan keyin barbara o'zlarining davlatlariga qaytishgan bo'ldi. Buningdan boshqa anandan keyin hozir qadar mushu yuqumlanuvchi eng ko'p bo'lgan davlat hozir Janubiy Koreya bo'lib, uningda 433 odam yuqumlanibdi. Yaponda 133 odam. Endi bu yerda tilga ilishga arziydigini ikki davlat, birisi Italiya, yana birisi Iran. Bu Italiyaningmi ushtumtut ko'paygan, Iranningmi mushu bir necha kun ichida mushu ikki kasal bayqalgandan keyin bu bayqalgan kasalliklarning soni ushtumtut 26 ga ko'tarilib, hozir qadar 6 odam o'lib ketgan. Bu jadvalda ko'rayotganimizdagidek mushu Xitoy sirtidagi 32 dan ortiq davlat va rayonda jami 1686 odamniki bu koronavirusi bilan yuqumlanganligi ma'lum. Bugun mushu 2 ayning 22 kunigacha. Albatta, bu son yana har doim o'zgarib turdi. Yuqorida biz deb o'tgandagidek mushu Xitoy quruqligi sirtida bu virus 32 davlat va rayonga tarab kunda yenidan bayqalayotgan kasalliklarningki soni uzluksiz oshayotgan shu mezgilda Xitoy hukumati e'lon qilgan son mushu 2 ayning 13 kunidan boshlab uzluksiz tövallab mangmoqda. Ya'ni buningdanmi mushu Xitoy hukumati e'lon qilgan sonlarningki qanchalik ishonchlik yoki ishonchsizligini ko'rib olishga bo'ladi. Yaqında Xitoy hukumati butun Xitoy doirasida koronavirusiga qarshi umumyuzlik xalq urushi e'lon qilgan bo'lib, bu urushninki maqsadi mushu 2 ayning oxirigacha koronavirus ustidan g'alaba qilib, 3-oydan boshlab ishlab chiqarishni umumyuzlik asli keltirish. Xitoy hukumati bu urushni e'lon qilgandan keyin o'zininki urushininki unumlik, ya'ni g'alabalik mengayotganligini ko'rsatish uchun bu kundalik diagnoz qo'yilayotgan koronavirus bilan yuqumlanganlarning sonini bir tarafdan tövəllətketayotgan bo'lsa, yana bir tarafdan doktorxonalarda balans etayotgan mushu koronavirus bilan yuqumlanganlarningki davolanish nisbatini yuqori ko'tarish uchun bir qism kasalliklarningki saqaymay turib, ularni sen saqayding deb chiqarayotganlik to'g'risida ba'zi xabarlar bor.
Shuning bilan birla vaqtda bu anaqa Xitoyninki ichidagi bu koronavirus bilan yuqumlanganlarninki eee, hökumət statistika e'lon qilgan sonlar garchi tövənləyotgan bolsa-mu, yuqorida man deb o'tgandagidek mushu Xitoy sirtidagi koronavirus bilan yuqumlanganlarninki soni kundan-kunga oshib beryotidi. Shu sababdan ba'zi mutaxassislarninki qarashicha bu kasal büyük ehtimollikda yaqin kelgusida butun dunyoga tarqishi mumkinkan. Buningda ikki tarafniki, ikki mutaxassisniki bu vaqtda so'zlagan so'zlarini o'tirib qo'yib qo'ydim. Bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Buningda birisi Amerikaning kasallikni kontrol qilish idorasininki, yana birisi bir professorninki, yana shu Nyu-Yorkdagi Mount Sinai shu tibbiy maktabdagi bir professorninki degan gap ekan. Bularning ikkilisi yaqin kelgusida bu kasallik butun dunyoga tarqishi ehtimoli cho'ngkan. Shu shu munosabat bilan insonlarninki bu to'g'risida belgilik ideyaviy tayyorgarlik bo'lishini ogohlantiribdi. Mən bu grafikda mushu Xitoy hökuməti e'lon qilgan mushu bizning vatandagi koronavirusi bilan yuqumlanuvchilarning soni bilan sayohat parxutidagi mushu koronavirusniki tarqalish ahvolini selishtirib o'tmoqchiman. Bu nimada bu parxutda dastlabda mushu kasallik 2 oyninki 5 kunisi bayqalgan tunji kasallik. U vaqtida bu bayqalgan kasalninki soni bizningki ayni vaqtida bizning vatanda bayqalgan sondan tövan bo'lib, mushu 2 oyning 5 kunidan tortib hozir qadar bu jarayonda, ya'ni 2 hafta jarayonda bu parxutdagi koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni 600 dan oshgan. Lekin bizningki vatandagi bu koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni 76 ga kelib to'xtab qolgan. Shunga buningdanmi albatta bu vatanda e'lon qilingan sonninki nihoyatda yolg'on ekanligini bilib olishga bo'ldi. Chunki bizningki vatandagi bu kasaldan mudofaa ko'rish va boshqa har qanday jihatlardan bo'lsa, meningcha Yaponiyadagi u sayohat parxutidan alohida yaxshi deyish mumkin emas. Shunga bu sayohat parxutida bir odamdan boshlangan bu virus oxirisida 600 dan ortiq odamga yuqqan yerda bizning vatanda 2 odamdan boshlangan virus 76 ga kelib to'xtab qolishi mumkin emas deb qarashqa bo'ladi. Shunga buningdanmi Xitoy hukumati e'lon qilgan bu vatandagi koronavirus bilan yuqumlanganlarninki sonining 76 bo'lishi mumkin emas. Ya'ni amaliy son bu sondan xilili ko'p deb qarashqa bo'ladi. Bu grafikda men Xitoy hukumati e'lon qilgan mushu vatandagi koronavirusi bilan yuqumlanuvchilarning soni bilan Janubiy Koreyada bayqalgan mushu koronavirusniki sonlarini o'zaro selishtirmoqchi. Bu hammaylar ko'rayotganidek bu yerdagi seriq rangliki vatandagi koronavirus bilan yuqumlanuvchilarningki soni bo'lib, qora rangliki mushu Janubiy Koreyadagi koronavirus bilan yuqumlanuvchilarning soni. Men bu yerda faqatla 2 oyning 1-kunisidan tortib 2 oyning 22-kunigacha sonni o'tirib qo'ydim. Bu yerda ko'rayotgandek 2 oyning 1-kunisi vatandagi shu koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni Janubiy Koreyadan ko'p bo'lib, toki shu 2 oyninki 19-kunigachalik
vatandagi koronavirusniki yuqumlangan soni Koreyadan ko'p edi, lekin 2-oyning 19 kunidan keyin ushtumtut Koreyada bu koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni tez suratda ko'payib hozir 433 ga yetgan. Lekin bizning vatanda Xitoy hukumati e'lon qilayotgan son shu 76 da turib qolgan. Ya'ni 16-lardan boshlab 76 da turib qolgan. Men burunqi videolarimda deb o'tgandagidek, Erkin Asar radiosininki doklatiga asoslangan vaqtida kam deganda 13 ming odam Wuhanni taqashning oldi keynida bizning vatanga yetib borgan ekan. Bularni bizningki mushu vatandagi koronavirusninki tarqalish manbasi deb qarashqa bo'ladi. Shuningga o'xshashla Yaponiyadagi sayohat parxutiga 1-oyning 20-kuni mushu yuqumlanish ehtimoli bo'lgan bir Hongkonglik sayohatchi chiqqankan, shuningdan e'tiboran bu parxutdagi koronavirus bilan yuqumlanganlarning soni uzluksiz ko'payib, 2-oyninki 20-kuniga kelgan vaqtida jami 634 odamningki koronavirus bilan yuqumlanganligi ma'lum bo'ldi. Janubiy Koreyadami o'xshashla 1-oyning 20-kunisi bir odamningki koronavirus bilan yuqumlanganligi bayqalgan bo'lib, mana bugunga qadar bir oy vaqt ichida bu yuqumlanganlarningki soni 433 ga ko'paygan. Nihoyatda afsus, bizningki vatanda 1-oyning 23-kuni 2 odamning yuqumlanganligi bayqalgan bo'lsa-mu, biroq hozir qadar mushu bir oy ichida bu 2 odam 76 odamga ko'payib, shu 76 odam bilanla to'xtab qolgan. Albatta, bu endi normalda xo'shallanishga tegishlik, ya'ni bizning vatandagi yuqumlanishning uncha ig'ir va keng tarqalganligidan xushallanishga tegishlik bir ish bo'lsa-mu, lekin biz bundan xushal bo'lolmaymiz, chunki bu son reallikqa uyg'un emas son. Xitoy hukumati amaliy sonni e'lon qilmay, buni nihoyatda yoshirib, kam to'van qilib e'lon qilgan bo'lish ehtimoligi nihoyatda yuqori. Chunki biz men yuqorida deb o'tgandagidek, mayli bu sayohat parxuti bo'lsin, mayli bu Janubiy Koreya bo'lsin, aslidagi, ya'ni vatanda ikki kasal bayqalgan vaqtning oldi keynida garchi bir kasal bo'lsa-mu, shu vaqtida hozir qadar sayohat parxutida 634, Janubiy Koreyada bo'lsa 433 ga ko'paygan, lekin bizningki vatanningki sharoiti ulardan ko'p nachar turib, yana bu ikki kasal hozir qadar aran 76 kasalga ko'payib to'xtab qolgan. Yana 2-oyning 16-kunisidan tortib hozir qadar hech qanday yangi kasal bayqalmagan. Bunimi endi mushu Xitoyninki Xitoy hukumatiningki yaqinda e'lon qilgan mushu koronavirusga qarshi umumyuzlik urushninki bir natijasi sifatida Xitoy hukumati bu sonliq ma'lumotlarni nihoyatda yoshirib, to'van e'lon qilgan bo'lishi mumkin deb qarashga bo'ladi. Tunigun e'lon qilgan ba'zi xabarlarga asoslangan vaqtida Xitoyningki Ishkir o'lkasida 5 turmada jami 512 odamningki shu koronavirusi bilan yuqumlanganligi ma'lum bo'ldi. Endi mundaqcha aytgan vaqtida bu virus rasmiy shu odatdagi kishilardan turmalarga ko'payib kirdi degan gap. Buningdan biz nima uchun andish qilamiz degan vaqtida, bu Ishkirda, bu turmaga kirgan yerda bu koronavirusi bizning vatanda lagerga kirishimi u tabiiy degan gap. Lekin afsus, Xitoy hukumati bu jihatda hozir qadar hech qanday bir xabar e'lon qilmadi. Ham shundaqla bizning vatanningki xabarlarini nihoyatda kontrol qilganligi uchun biz lagerlarda qanday o'zgarishlar bo'layotidi, uningdan butunlay xabarsiz hozir qadar. Bu Ishkirdagi, bu turmalardagi bu koronaviruslarningki yuqumlanganlarning chiqishi bizningki bu vatandagi
lagerlar ichidagi xalqimizga bo'lgan andishimizni texmi oshirdi. Mən yuqorida deb o'tgandagidek, mushu ichkiridagi shu turmalardagi insonlarning koronavirus bilan yuqumlanishi, anandan keyin vatandan bizningki hech qandaq uchur ololmasligimiz odamni mushu koronavirusningki lager xalqimizga bo'lgan tahdid to'g'risida texmi andishiga soladi. Meningcha bu alohida diqqatimizni qo'zg'ashimiz kerak. Albatta yaqindan beri bu haqda nurg'un ko'plagan maqolalar chiqib, xalqimizdami xili uyg'unishlar bor. Nurg'un qarindoshlar bu jihatda amaliy xizmatlarni elib beryotidi. Lekin bu isbotlar chiqqandan keyin biz texmi bu ishninki muhimligini to'nib yetib, bu jihatda texmi kuchab xizmat qilishimiz kerak deb qarayman. Ko'pinchimizning xabari bo'lgandek, hozir ijtimoiy taratqularda mushu vatandagi xalqimizningki uylarininki taqilib, sirtdan taqilib, ularninki harakatiningki cheklanayotganligi, shu sababdan ularning sirtqa chiqib yemak-ichmak ololmay, uylarida so'lnab och qolganligi to'g'risida ba'zi videolar tarqaldi. Bumu mushu lager sirtidagi xalqimizningki mushu hayot taqdiri to'g'risida bizni texmi andishiga soladigan bir masala. Biz bu yuqoridagi bularning hammasini birlashtirib qaraganimizda bu vatandagi xalqimizningki ahvoli biroz xatar ostida, ya'ni mayli u lager ichi bo'lsin, lager sirti bo'lsin, hozir Xitoy hukumati e'lon qilayotgan sonliq ma'lumotlar bilan amaliy ahvol butunlay moslashmaydigan ahvol mavjud. Ya'ni Xitoy hukumati e'lon qilgan son nihoyat tuvan bo'lsa-mu, lekin amaliy qo'llanayotgan siyosat nihoyat ig'ir, uchurlar nihoyat cheklanganligi uchun bu vatandagi koronavirusningki tarqalish ahvoliningki xilli ig'ir ekanligini tasavvur qilish mumkin. Yana hozir mushu vatandagi koronavirusi bilan yuqumlanganlar va ularningki o'lib ketgan soni Xitoy hukumati e'lon qilgan 76 va o'lib ketgan 2 sondan xilli ko'p yuqori bo'lishi mumkin. Bularning hammasi bizningki mushu vatandagi mayli lager ichida bo'lsin, mayli lager sirtida bo'lsin, bu xalqimizningki hayoti to'g'risida andishimizni texmi oshirdi. Men bu leksiyalarni so'zlash orqali mushu dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimizning bu haqda faoliyat ilib berishiga ozroq yordam bo'lsin degan maqsadda bu leksiyalarni tayyorlab hammanglarga sundim. Hammanglarningki anglaganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Yana bu haqda men yana bu haqda agar uchurlarga erishsam, men sizlarni vaqti-vaqtida ta'minlab turaman. Xayr xo'sh. Rahmat sizlarga. Kelaqtim ko'rishaylik.